Assalomu alaykum. Bugun o'zimni kanalimga video joylamoqchiman. Bugun birinchi qismi va bugun biz o'sha marketing haqida gaplashamiz. O'zim yaxshi ko'rgan mavzu va marketingdagi 4P, ya'ni price, product, price, place and promotion. Va bugungi kundagi o'sha bugungi emas, keyingi davrlarda o'sha zamonaviy biznes bozorlar juda ham globallashib ketgan davrda, bozorlar unikallashib ketgan davrda odamlar, ya'ni marketologlar marketingda ushbu 4P ga yana qo'shimcha tarzida 3P qo'shishga qaror qilishgan. Bular bo'lsa o'sha people, ya'ni odamlar, process va physical evidence deyishadi. Shu savollarga javob topish kerak. Har qanaqa biznes ochilishidan yoki ochilishidan oldin yoki ochilishidan keyin, agar ochilishidan keyin bu savollarga javob topishga qurbi yetsa. Chunki umuman olganda marketing fani, marketingni nimasiga tushunmaydigan o'sha biznes ochayotgan odam ham o'zi bilib bilmagan holda mana shu savollarga javob topgina keyin biznesini boshlaydi. Bu juda ham oddiy tushunchalar. Demak, boshlaymiz marketingdagi 4P haqida gaplashishda. 4P emas, demak 7P deb aytamiz. Buni marketing mix deyshadi. Bu birinchisi product dedik. Product bu ya'ni mahsulot. Aytaylik, men mana bu mahsulotni ishlab chiqaraman. Xixitos weekend yoki mana bo'shagan Coca-Cola idish bor ekan, yangi yil kayfiyati bilan. Demak, men bo'ldi, bildim. Mana shu nima energetik yoki bu energetik emas. Shu gazlik, lekin nimasi bo'ladi? Как energetikda endi, energetik suv. Men shuni ishlab chiqarmoqchiman. Aytaylik, keyin bunga narx qo'yiladi. Ikkinchi P bu price bo'ladi. Price deganda biz bu narsaga qanaqadir narx belgilaymiz. Narx belgilashda ham o'zini nimasi bo'ladi? Siz mahsulot ishlab chiqarish, mahsulot tanlashingiz bilan birgalikda, birinchi P ga javob topishingiz bilan birgalikda o'z-o'zidan siz price ga ham javob topasiz. Ya'ni siz qanaqa mahsulot ishlab chiqaryapsiz? Misol uchun, mana bu mahsulot bilan Rolex soatlarini o'rtasida juda ham katta farq bor. Ham product jihatdan, ham price jihatdan. Shuning uchun narx belgilashda ham siz o'sha aytaylik, siz aholini o'ta boy qismi uchun, o'sha boshqa segmentdagi, ya'ni yuqori segmentdagi aholi, shu ya'ni odamlar uchun ishlab chiqaryapsizmi? Ya'ni boy odamlar uchun mahsulot ishlab chiqaryapsizmi yoki o'sha o'rtamiyona odamlar uchunmi degan savollarga javob topish orqali siz mahsulotingizga aniq narx, yaxshi va to'g'ri narx belgilay olasiz. Keyingisi place. Place deganda bu bitta qayerda va qanaqa qilib sotaman degan savol bo'ladi. Qayerda sotaman va qanaqa qilib sotaman? Misol uchun oddiy misollardan olib qaraydigan bo'lsak, odatda dorixonalar o'sha shahar markazlarida yoki o'sha kasalxonalarga yaqin tutash joylarda ochiladi, chunki u yerda doim dorilarga talab bo'ladi, doim aytaylik, ya'ni u dorixonalarning joyi o'sha. Dorixonalar hech qachon aytaylik nima desa bo'ladi, qayerda? Tumanni bir chetida yoki maktabga yaqin joylarda, misol uchun qanaqadir chekka, ya'ni odam, misol uchun bir qishloqning bir magazini bo'lsa, uni oldiga dorixona ochib qo'yishingiz, bu o'sha biznesingizni qisib bo'g'ib qo'yishingiz mumkin. Ya'ni siz bu dorixonangiz uchun eng to'g'ri joy bu o'sha shahar markazi, ya'ni odamlar ko'p bo'ladigan, ya'ni odamlarni bir joyga to'playdigan lokatsiyalar yoki kasalxonaning atroflari bo'lishi mumkin. Yoki aytaylik, place deganda siz hech qachon Sibirga borib yozgi futbolkalarni, o'sha palma rasmi tushirilgan yozgi shortiklaringizni sota olmaysiz. Chunki u yerda bu narsalarga talab yo'q.
balki kiyishar 1-2 oy, lekin yoki bo'lmasa Afrikaga borib qishki paltolaringizni sota olmaysiz. Ular u yerda hech kimga kerak emas bu narsa, ular hech qachon bu narsalarni sotib olishmaydi degan narsa. Mana shular haqida o'ylash kerak. Endi bu juda ham umumiy qilib gapirdim, lekin siz o'sha nima qanaqa biznes ochayotganingizga qarab turib bu narsaga spesifik yondashishingiz mumkin. Keyingisi promotion deyishadi. Bu ya'ni qanaqadir targ'ibotga o'xshagan narsa yoki reklama deyishimiz mumkin. Lekin juda ham ko'p biznes egalari deymizmi yoki umuman juda ham ko'p biznes egalari marketing deganda aynan promotion tushunishadi. Ya'ni marketingni cho'tki qilib qo'ydi-da mana shu bola. Reklamada juda ko'p chiqsa, bu marketingni cho'tki qilib qo'ydi. Yo'q, marketing faqat promotion bo'lmaydi. Marketingda mana shu 4 ta to'g'ri ishlash kerak. Product, price, place and promotion. Bu promotion marketingning bir qismi xolos. Marketing undan tashqari juda ham ko'p savollarga biznesda javob beradi. Va yangi 3 ta qo'shilgan P, endi bu yangi emas, qo'shilganiga ham ancha bo'ldi. Endi bu yerda aytadi in today's market deydi. Bugungi bozorda markets often xullas mahsulotlar xilma-xillashgan davrda yoki mijozlarning ehtiyojlari juda ham o'zgargan bir davrda o'sha marketologlar deymizmi, ular marketingdagi an'anaviy 4 ta P ga qo'shimcha tarzda yana 3 ta P ni qo'shishdi va 7 P bo'ldi bu umumiy hisobda. Ya'ni modern marketingda deydi. Ya'ni zamonaviy marketingda 5-chi P bu yerda people bo'lyapti, odamlar. Odamlar deganda ya'ni siz hozir juda ham ko'pchilik, juda ham ko'p mahsulotlar o'sha spesifik odamlar uchun ishlab chiqariladi. Aytaylik, soatlar ham misol uchun sportchilar uchun alohida yoki bolalar uchun alohida ishlab chiqaradi yoki o'sha millionerlar uchun alohida o'zlarining segmentlaridagi soatlar bor. Bu degani siz mahsulotingizni kimga sotasiz? Siz aytaylik sizning mijozlaringiz kimlar degan savolga asosan javob beradi. Qaysi guruhdagi odamlarga sotasiz? Aytaylik, misol uchun nogironlar aravachasi faqat o'sha guruhdagi odamlar uchun kerak. Ya'ni o'sha aynan spesifik guruh uchun. Yoki qo'ltiq tayoqlar yoki misol uchun futbol butsalari. Bular o'sha spesifik, ya'ni futbol bilan yoki boks qo'lqoplari, bular spesifik guruhlar uchun ishlab chiqariladigan mahsulotlar. Yoki umumiy hamma uchun ishlab chiqariladigan mahsulotlar Coca-Cola suvlari bo'lishi mumkin mana. Yoki shunga o'xshash mahsulotlar. Bular umumiy nimalar uchun ham bor va spesifik o'sha guruhlar uchun ham bor. Aniq bir guruh odamlari, aniq bir mijoz jamoalariga ishlab chiqariladigan mahsulotlar. Keyingisi 6-chi P bo'lib bizda process deb qo'yishibdi. Bu degani o'sha ya'ni protsess deydimi o'zbekchada. O'zbek tilida process ya'ni jarayoni. Ya'ni biznesingiz qanaqa yuryapti? Sizni misol uchun mahsulotingizni sotib olish qanchalik oson? Yoki misol uchun haligi fast foodlarga kirsak, o'z-o'ziga xizmat qilib qo'yishgan. Bu ham misol uchun sotuvni qanaqadir oshirish uchunmi yoki aytaylik hozir yetkazib berish xizmatlari aynan Toshkentda ham yoki boshqa shaharlarda ham hozir rivojlanyapti. Ya'ni yoki misol uchun ko'p magazinlar o'sha naqd pul bilan birgalikda to'lov kartalari bilan ham to'lovlarni qabul qilishni boshlashgan. Bu ham o'sha qulaylik, ya'ni ana shunaqa imkoniyatlar, qulayliklarni yaratilishi bu o'sha prosesga, ya'ni biznesingiz qanaqa yurib ketadi yoki mahsulot misol uchun mijozingiz jabrdiyda bo'lgan paytda siz mijozingizni qanchalik qo'llab-quvvatlay olasiz degan savollarga javob beriladi.
Yettinchi P bo'lib esa bizga physical evidence, ya'ni mahsulotda o'sha aytaylik brendni o'sha qurilgani yoki undagi servisni o'sha qanaqa shaklda, qanaqa ko'rinishda bo'lishi deyapti. Aytaylik, do'koningizga kirganda do'koningizni o'sha aytaylik dizayni qanaqadir unikal dizayn qilishingiz mumkin yoki brendingizdagi o'sha aytaylik Coca-Cola'ni misol uchun brendi nimaga bunchalik chiroyli, misol uchun logotipi nimaga bu qizil rang tanlangan. Aynan shunaqa savollar. Aynan shunaqa, ya'ni brend va uni ko'rinishini atrofidagi yoki o'sha servisni unikallashtirish yoki Apple mahsulotlarini unboxing qilish nimaga bunchalik hype bo'lib internetda nimaga bunchalik emotsiya beriladi o'sha ya'ni mana shunaqa shu va shunga o'xshash savollar o'rtasidagi javoblarga biz physical evidence deb qo'yamiz ekan. Marketing men uchun meni sinfdoshlarim ham agar mabodo ko'rishayotgan bo'lsa bilishadi, o'sha maktab paytimda ham men bu soha marketolog bo'laman derdim, lekin marketing nimaligini bilmasdim u paytda, lekin mana shu marketolog degan kasb menga chiroyli ko'ringani uchun endi vaqt ko'rsatadi qachondir balki bu sohada ketmasman, lekin o'zim uchun juda ham qiziq bo'lgan soha, shuning uchun o'rganaman doim va bu kanalimda ham o'sha aynan shu va shu mavzu o'rtasidagi yoki boshqa qiziqarli mavzular haqida o'zimni xotiralarimni ulashib borish niyatida bu narsani qildim. Chunki biz o'zbek tilida va shunga o'xshash kontentlarni ko'payishi bu albatta yangi o'sib kelayotgan ukalarimiz, singillarimiz uchun juda ham yaxshi. Ya'ni bu kanalda sizlarga o'zimni emotsiyalarim haqida gaplashaman. Balki sayohatlarim haqida ham ulashishim mumkin. Asosan aniq narsalar haqida gaplashaman. Chunki meni boshqa maqtanadigan narsalarim yo'q. Ya'ni aytaylik shunaqa. Ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar. Videoni shu joygacha ko'rgan bo'lsanglar, sizlarga juda ham rahmat. Sabringlar chidaganiga men juda ham ko'p gapiraman, buni bilaman. Va keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, omon bo'linglar.